Old Providence oroli, Karib dengizi. Uzmedia.tv saytida premyera. Kalibni izlab yurgandim. Ismim Huten. Umringizda odam ko'rmaganmisiz, nima balo? Xo'jayin, Huten kelibdi. Xo'sh, nimang bor? Savdo avtomatiga o'xshaymanmi? Sirayam o'xshamaysan. Unaqa uskunalar bilan chiqisha olmayman. Chunki bergan pulimni qaytarib olguncha ona sutim og'zimga keladi. Leon seni juda olifta yigit degan edi. Manzilni ber. Qidiryapman. Ko'rinib turibdi. Uni nima qilasan? Senga nima? Izlagan narsam o'shanda bo'lishi kerak. Yoningga odam yuboraman. Salom. Keling, xizmat. O'tkirroqdan qo'y, u yog'iga birga bo'lar. Tushunarli. Bu yer doim shunaqa issiqmi? Deyarli. Mayonezingiz bormi? Albatta, yangi bo'lsin. Ozgina xinaga mayonez qo'shamiz. Rahmat. Salom. Tushunmadim. Bu yerda nima qilyapsan? Michael Landis, Ophelia Lovibon, Jessica Hines, Sean Parkes, Jonathan Bailey, Steve Mark, Jane Seymour, Henny Bosman, Kristen Waring va boshqalar. Sarguzasht ishqibozlari. 7-qism. Orolga kelganimni kim aytdi? Samolyot chiptasini xarid qilishda muzey kartochkasidan foydalanibsan. Tinchgina iqtisod bo'lmasdan olganingda hech kim sezmagan bo'lardi. Dastlab meni chaqiryapsan deb o'yladim, lekin ko'p o'tmay g'irt tentakliging esimga tushdi. Tentak bo'ldimi hali? Chiptani o'zinglar olib berdinglar-ku. Bu yerga nega kelganingni taxminan bilaman. O'g'li bilan dengizda g'avvoslik qiladigan Castle Levin g'arq bo'lgan kemadan ko'hna xarita topgan va mahalliy korchalonlardan biriga uchrab, qachonlardir mashhur kapitan Morgan tomonidan orolga ko'milgan bochkani izlamoqchi bo'lgan. Yaramas savdogar esa janob Levinni to'lashga uringan. To'polon paytda xarita yirtilib ketgan. Xo'sh, esingga tushdimi? Unchalik emas. Demak, bu yerga tasodifan kelibsan-da. Negadir ishongim kelmayapti. Shaxsiy ishlarim borligiga baribir ishonmaysan. Qanday xohlasam, shunday yashayman. Janob Huten, Xo'sh, Kalib janob Levinni topganini aytdi. barakalla bolakay. Katta yordam berding. Ayni vaqtida. Sendan xavotir oldim. Nega endi? O'zing bilasan, Kambodjada bo'lgan voqealar, keyin va oilang. U endi yo'q. Bu hech narsani o'zgartirmaydi. Nachora chidaymiz. Qanday qilib? Bu haqida gaplashishni istamayman. Uzr.
Uzr so'rama, Alex. Mendan xavotir olma. Yordam beraman deb o'ylama ham. Baribir iloji yo'q. Shuni ayt. Atrofimda xira pashshadek aylangandan ko'ra turmushga chiqsang bo'lardi. 2 kundan keyin. Hali sepkillaringni berkitib, labingga bo'yoq sursang ham kerak. Ha, ulguraman. Nima? U senda, to'g'rimi? Nimani nazarda tutyapsan? Janjal payti janob Levindan tortib olingan xaritaning bir qismi. Ehtimol. Ko'nglim sezganda. Bochkada nima borligini bilasanmi? 17-asr o'rtalarida Henry Morgan Portobelloni zabt etib tovon puli talab qilgan. O'takasi yorilgan gubernator unga Panamaga hujum qilmaslikni so'rab maktub yuborgan zumrad ko'zli uzuk bilan qo'shib. Morgan esa gubernatorga to'pponcha sovg'a qilgan. Panamaga borganda olarman degan xat bilan. Morgan Panamani zabt etganda uning sodiq yordamchisi Ispaniya harbiy sudidan qochib yurgan John Anzel qimmatbaho uzuk va to'pponchani olib eski bochkaga solgan va har ehtimolga qarshi ko'zdan pana joyga ko'mgan. Odatda bunaqa narsalarga qiziqmasding. Bolaligimdan qaroqchilar haqidagi hikoyalarni yaxshi ko'rardim. E'tiboring uchun kapitan Morgan harbiy bo'lgan qaroqchi emas. Inglizlar ajoyib hikoyani ham zerikarli qilib qo'yishadi. Bu mamlakatimiz dengizchiligi tarixining muhim qismi. O'sha bochka muzeyimizda saqlanishi kerak. Afsuski yordam bera olmayman. Zumrad ko'zli uzukning o'zi $1,000,000 turadi. Bochka va to'pponchani topsam, narxi 5 barobar oshadi. Putin ularni sotish mumkin emas. Xaridor ham topib qo'yganman. Maslahatlashsang bo'lardi. Bu yerga yolg'iz kelgandim. Sen esa Furqodaga turmushga chiqishing kerak. Albatta. Menga baribir. Seni yolg'iz qoldirib bo'lmaydi. Nega endi? Chunki hayot kino emas. Hayotda osongina xazina topib, 20 qadam yurmay belga qo'yilgan joyni kavlash mumkinmi? Aslida bu ancha murakkab. Yo'lda uchraydigan jumboqlarni sendan ko'ra yaxshiroq yecha olaman. Qachondan beri? Doim shunday bo'lgan. Kalaka qilyapsanmi? Meni aldab bo'psan. Hatto tovuq ham seni chuv tushirishi mumkin. Shunaqami? Mayli, unda mohir mutaxassis g'olib bo'la qolsin. Yoki yaxshisi. Darvoqe, tovuqlar ancha aqlli bo'ladi. Jila qursa tuxum qo'yadi. Sen esa shuni ham eplolmaysan. Nima? Onam. Zudlik bilan qo'ng'iroq qil. Inner Temple, London. Hayronman qiliqlarga qanday chidaysan? Johil emasman axir. Shunaqa bo'lish kerak. Bu nima deganingiz? Erkakka o'xshasang-chi. Yo'q, bo'lmaydi. Orasi juda yaqin. Dunyo bo'ylab sayohat qilaverib charchamaganiga hayronman. Yetar. Endi jimgina uyda o'tirsin. U mustaqil inson. 21-asrda yashayapmiz axir. Erkak va ayolning huquqlari teng. Ba'zan shunday qilish kerak. Lord Antonidan o'rnak olibmi? Bu boshqa masala. Hoziroq Aleksandraga qo'ng'iroq qil. Zudlik bilan uyga qaytsin. Oilaviy hayot qanday boshlansa, shunday davom etadi. Qat'iyatli bo'l. Gaplarimga ishon. Hali albatta rahmat deysan. Hammasini o'zim qilaymi? Mis choynak mehmonxonasi. Yaramas, dog'ili, makkor ingliz oyimcha, hamma narsadan xabari bor. Doim o'zini katta tutadi, xuddi osmonni tutib turgandek. Gapini qarang, tovuq meni aldarmish. Buni hali ko'ramiz. O'zini yosh bola ham chuv churadi. Nima? Sherigingga berib yubordim. Unaqa sherigim yo'q. Seni nomingdan keldi-ku. Rosa laqillatganga o'xshaydi. Barselona shunchaki klub emas, u bir oila. U har birimiz, muxlislar, xodimlar, o'yinchilar. Biz o'z an'ana va uslubimizga egamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab, biz bilan bir DNKda bo'ling. Endi yanada yaqinroqmiz. Barselona va OneXBet. Pulimni qaytar. Qaysi Levinni topib ber deding, iltimosingni bajardim. Ha, keyin manzilini makkor ayolga berib yubording. Unda nima ishing bor o'zi? Uzumini yegunu bog'ini surishtirma. Ketganiga ancha bo'ldimi? Taxminan 10 daqiqa. Juda soz. Shirin ekanmi? Qayerga borishim kerak?
Yo'q, ovora bo'lma, bunaqasi ketmaydi. Afsuski kechikding. U va'da qilgan puldan 2 hissa ko'p beraman. Unga hech narsa bermadim. 3 hissa. Kech qolding xotin. Janob Levin xaritaning o'zidagi qismini muzeyga topshirishga rozi bo'ldi. Ozgina haq evaziga ishni qayerdan boshlashni yaxshi bilaman. Qancha? Undan ko'ra saxiyroqman. Nasib qilsa ishimiz oson bitadi. Bu yana kim bo'ldi? Yo'l boshlovchim. Yo'l boshlovching? Kokos orolini aylantiramiz. Xotirjam bo'ling, hammasini o'zimiz tashkil qilamiz. Qo'lingdan baribir hech narsa kelmaydi. Xaritaning ikkinchi qismi menda. Yarmidan kamrog'i. Hajmining ahamiyati yo'q. Qo'limdagi qismda zaruriy ma'lumotlar bor. Miraqiddam ol xotin. Berkinmachoq o'ynasang ham bo'ladi. Qirg'oqlarni taniyapsanmi? Xaritani qolgani qani? Bunaqa sohillar tiqilib yotibdi. Nimadan boshlashga ham hayronman. Yuqoridan ko'rsam yaxshi bo'lardi. Vertolyoting bormi? Samolyotchi? Bir yo'li bor. Nima ekan u? Bizga bir narsa kerak. Kali Pankvis. Bor ishingni qil. Eshitaman. Aftidan bizga yordam berishingiz mumkin. O'g'rilarni ko'rgani ko'zim yo'q. She gonna some house party tonight. So call me article like, make a few call, get a couple invites. Another place we're gone, never let me out from the day I'm born. Right up front to her steering corn, you can tell say she by the way she won. Christina Crystal, try all of them and she still never respond. Understand, get your free from a distance, man hand gone in a pants for your 6 pants. Whoa, tough guys beside her, she not reply. To'g'ri tushungan bo'lsam, endi shimol tomonga 1,5 kilometr yuramiz. U yog'iga yayov ketamiz. Belgi qo'yilgan ekan. Avval o'shani topaylik. Maxsus belgi qo'yilgan ekanmi? Juda soz. Bunchalik oson bitadi deb o'ylamagandim. Edward. Salom. Javobsiz qo'ng'iroq. Shimolgami? U yoqqa. Shoshma. Kerakli anjomlarni olgandim. To'xta, ana u yerda tanish mashina ko'rindi. Shundoqqina tagimizda. Rahin! Rahin! Qayerga ketishganini aniq ko'rdim. Shu yerda kutasanmi? Buyurtmalarim bor. Talabgorlarim ko'p. Hech bunaqasi bo'lmagan edi. Bo'pti, kelishdik. To'g'risini ayt. Alexning xizmat safari shunchalik shoshilinchmidi? 10 balli tizimda baholasak. 9 emas, 8 ham. 7 desa ham bo'ladi-yu, aniqrog'i 6. U to'yni sendan kam kutayotgani yo'q. Ishi boshidan oshib yotibdi xolos. Shunga qochib yurgan ekanda. Yo'q, tortishib qolishdan qo'rqadi. Men bilanmi? Yo'q. To'yga faqat sen uchun rozi bo'lgan. Jonidan ortiq ko'radi seni, ammo onasi tizginini berishni istamayapti. Sen esa uning yo'rig'iga yuryapsan. Bechora shunga xunob. Ehtimol adashayotgandir. Biroq gap talashib qolmaslik uchun to'ygacha qochib yurmoqchi.
keyin paydo bo'lib ozgina chidashga majbur bo'ladi. Axir bu uni to'yi-ku. Qiynalib yurishni istamayman. Bilmasam, biror chorasini topindi. Shimolga ketayotganimiz aniqmi? Salpal. Bu yerda mahalliy daydilar ko'p. Yo'llar ham ilon izi, ammo baribir qadrdon. Rahmat. Sharbat ichasanmi? Mayli. Mangoliymi yoki ananasli? Balki aralashuvdan icharsan. Mangolikdan bera qol. Xizmat sifati zo'r ekan. Qoyil. Sobiq yo'l boshlovchim bilan qanday ishlagan ekanman, hayronman. Shunaqa betayin ekan, boshingga urasanmi uni? Maqsadiga erishmaguncha sira tinchimaydi. Bunaqasi ketmaydi. Maqsadga yetishning yo'llari ko'p. Eng qulayini tanlash kerak. Bu meni shiorim. Shioring ham bormi hali? Hammani o'z shiori bo'lishi lozim. Shunaqa gaplar. Rahmat. Eski cherkov. Xoch belgisi shu bo'lsa kerak. Afsuski nimani izlashni bilmayman. 100 qadam narida deb yozilgan. Cherkovdanmi? Ehtimol. Xaritada menga orqa o'girib, toshgacha 100 qadam yur deyilgan. Qaysi tomonga? Unisi yozilmagan. Bema'nilik. Britaniya muzeyi, Bloomsbury, London. Avliyo Varfalomey ibodatxonasi ancha qadimiy inshoot. So'nggi 2 asr deyarli ishlatilmagan. Xaritaning ikkinchi qismiga qarab aniq yo'lni topish mumkin. Afsuski menda yo'q u. Ijozating bilan eslatsam, muzey u yerga borish taklifingni faqatgina kapitan Morgandan meros xazina to'la bochkani topaman deganing uchun qanoatlantirgandi. Boshimni qotirma. Mayli, boshqa mavzuga o'taylik. Edward yonimga keldi. Kayfiyat yaxshimi? Bechora Edward. Uni yolg'iz tashlab kelmasam bo'lar ekan. Mehmonxonaga qaytishim bilan Edwardga qo'ng'iroq qilaman, xo'pmi? Bo'pti. Ko'rishguncha. Nariroq surilchi. Nima? John Anzel. Kapitan Morganning sodiq xodimi bo'lgan. Mendan 100 qadam narida. Yo'q, shoshma, bir daqiqa. Menga orqa o'girib 100 qadam bos. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 97 98 99 100. Mana o'sha tosh. Manzilni aniq topdik. Endi nima qilamiz? Hayronman. Xarita tugab qoldi. Bu yerga kelgach, bemalol topa olaman deb o'ylagandim.
Uzmedia.tv. Eng yangi tarjima kinolar faqat bizda. Salom Kalib. Tinchlikmi? Meni qanday topding? Aytgandim-ku, meni aldolmaysan. Shu yerda ekanmi? Xaritada ko'rsatilgan sohilda. Uni men topdim. Taqdirga tan berishni o'rgan, Alex. Basharti birga turgan ekanmiz. Yo'q, o'zingni aralashtirma. Bitta joyda turibmiz-ku axir. Ajrama, ana u bilan kelgansan. Xo'sh, demak, g'arb tomonga yurish kerak. Qayerdan boshlab? Bilmaysanmi? Hadeb mazax qilaverma. Esingdami nima deganding? Hayot kino emas, xotin osongina xazina topiladigan. Belgidan 50 qadam narida. Ko'ryapsanmi? Xuddi shunday. Kinoga o'xshaydi. Qayerdan boshlashni baribir bilmaysan. O'zing bilasanmi? Demak kerak ekanman-da. Qayerdan olding bu gapni? Bo'pti, marhamat boshla. Hech kim qo'lingni ushlab turgani yo'q. Nazarimda bu yoqqa. Yo'q. Hali u ham biladimi? Julian churq etma, qaramasang ham mayli. Gap bunday. Maqsadga erishmoqchi bo'lsang, hamkorlik qilishga majbursan. Bo'pti. Qani ko'rsat. Avval o'zing boshla, keyin bir gap bo'lar. Barabar ochamiz. Kelishdik. Qarsang. Men qadam tashlayman. Nega endi? Chunki kapitanning xizmatchisi erkak kishi bo'lgan, qadamlari ham katta. Ehtimol pakana bo'lgandir. Mayli boshla, lekin izingdan qolmayman. 1, 2, 3, 4, Julian, belkurakni olib kel. 5, 6, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Basharti hamkor ekanmiz, unda kelishib olamiz. Topilma 2 yil mobaynida muzeyda namoyish etiladi. Keyin esa sen Men xazinani sotib, pulni qo'rtay sanab olaman, keyin egasi bilan bemalol gaplashaverasan. muzeydagilarga so'z berib qo'yganman. Seni qara-yu, tovuq miya. Xaritamni ko'rsatdim-ku axir. Men ham ko'rsatdim, oramiz ochiq. Bu yog'iga nima qilishni o'zim bilaman. Yaxshi ish qilmayapsan. Julian, belkurakni olib qo'y. Julian, mabodo yaqinlashsang shu kurak bilan abjag'ingni chiqaraman. Yana bitta belkurak beraymi? Chiqa qolsang-chi, la'nati. Bilasanmi, xotin, Britaniya muzeyi katta vakolatga ega. Barakalla, tortib ol. Shu buyumlar afsonaviy kapitan Morganning qo'lida turgan. Hech kim o'g'irlamasin deb ko'mib qo'yishgan. Endi ular meniki. Bizniki. Aslida meniki. Barselona shunchaki klub emas, u bir oila. U har birimiz muxlislar, xodimlar va o'yinchilar. Va endi biz yanada yaqinroqmiz. Barselona va OneXBet. Bekorga xomtama bo'lmang. To'g'ri. Bo'sh kelma, xotin. Haftadan kuchlar teng emas. Yo'q, biz 3 kishimiz. Iltimos meni hisobga qo'shmang. Jon deb yoningizda qolib yordam berardim. Afsuski ishlarim ko'p. Belim og'riydi, umurtqa pog'onam ham. Xullas, menga javob. O'zim bir yoqli qilaman. Qattiq qarshilik ko'rsata olmading. 3 kishi edik-ku axir. Baribir. O'zing qayerda eding? Yoningda baqirib turdim-ku.
Jim tursang yaxshiroq bo'lardi. Rostdan, yaxshi maslahatlar berdim deb yuribman. Meni Landover deding-ku. Yo'q, Ha? aslini olganda ahvolimiz bundan battar ham bo'lishi mumkin edi. Ammo yaxshiroq ham. Sohilga chiqishga urinib ko'rmaymizmi? Quruqlik qayerdaligini bilasanmi? O'zingchi? Haligi nima desam ekan? Boshim qotdi. Alex! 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 Xudoga shukr. Alex! Voy! Edward, Alex, salom. yaxshimisan? Mardonavor ish qilib hayotimni saqlab qolding. Yonimdaligingga hali ham ishongim kelmayapti. Syurpriz qilmoqchi edim. Boplading. Aslida niyatim boshqacha edi. Erta tongda samolyotdan tushib, sen bilan nonushta qilmoqchi edim. Qarasam, ana bu yigit sizlarni qidirayotgan ekan. Julian, Bezorlar hujum qilishganini aytdi. unchalik emas. Istasang keyinroq Bafurja tushuntirib beraman. Bir soniya, haligi sizlarni tanishtira olganimcha yo'q. Edward, bu kishi Hutin. Siz haqingizni ko'p eshitganman, janob Hutin. Qiziq, sizni hech eslamasdim, janob ham emasman. Juda qo'pol hazillashadi, doim quvun tushiradi. Agar o'z ixtiyoringiz bilan unga uylanayotgan bo'lsangiz, umrimda sizdan jasurroq inson uchratmaganman. Tabriklayman. Qayerga ketyapsan? Qayerga bo'lishi mumkin? Alex, yo'q. Seni mehmonxonada kutish uchun shuncha yo'l bosib kelmadim. Ishlaring ozgina kutib turar. Ket bolakay. Bu yerda qiladigan ishing qolmadi. Adashayapsan qariya. Men qishloqda tug'ilib o'sganman. Bizning tomonlarda gap kuchda emas. Avvalo jasoratda va qat'iyatda. Nahvatki. Shunaqa. Jinni bo'lganmisan? Ehtimol. Hozir hammasiga o't qo'yaman. Bochkam qani? Sotib yubordim. Kimga? Ular ortingdan kelishdi. Qo'lingda xarita borligini bilisharkan. Afsuski kechikding. Kema bugun jo'nab ketadi. Qanaqa kema? Nega ketib qolganingni bilaman. To'ydan qochish uchun. Ikkilanyapsanmi? Yo'q. Bo'lmagan gap. Hammasiga o'zim aybdorman. Kayfiyatingni buzdimmi? Yo'q. Edward, ertaga to'yimiz axir. Aniqrog'i, to'yni shu yerda qilamiz. Bugun Nima? mehmonxona ma'muriyati bilan kelishib qo'yganman. Buning iloji yo'q. Londonda hamma narsa tayyor. Onam nima qiladilar? Seni yaqinlaringchi? Menga baribir. Majburan turmushga chiqishini istamayman. Nimalar deyapsan? Rostdan ham sen Ha. To'yimizni butun umr eslab yurishingni xohlayman. Biz baxtli oila quramiz. Londonni unut. Bugun oqshomda faqat sen va men sohil bo'yida mahalliy ruhoniy va mehmonxonadagi ikkita guvoh oldida nikohdan o'tamiz. nikoh ko'ylagim nima bo'ladi unda? Edward. Oyim dod deydilar. Больно? Да нет, я цела. Я просто... Tinchlikmi?
Ha, albatta. Shunchaki hayajonlanyapman. Unday qilma, Edvard. Bashar to'yimizga bir necha soat qolgan ekan, yaxshilab tayyorlanishimiz kerak. Tushunarli. Qo'ng'irog'ingni kutaman. Hop, seni sevaman. Bu yerda nima qilyapsan? Tutun hidimi? Ehtimol. Bir soatdan so'ng sohilda ko'rishamiz. Hammasini o'sha yerda tushuntiraman. Yo'q, hozir gapir. Vaqt ziq. Bir soatdan so'ng sohilda. Tuzukroq kiyinib ol. Unday qila olmayman, xotin. Biroz kechikding. Hayronman, nega keldim o'zi? Qaylig'ing qani? Edvard mehmonxonada, unga sartaroshxonaga ketyapman dedim. Boplabsan. Qimmatbaho bochkani u yaxtada. Hozir bazm qilishyapti. Bemalol qatnashsak bo'ladi. Xo'sh, keyinchi? Ularni chalg'itib tursang, yaxtani tekshirib chiqaman. Qanday chalg'itaman? Biror narsa o'ylab toparsan. Negadir xayolimga hech narsa kelmayapti. Nahotki Bu seni rejang. Marhamat, u yog'ini ham o'ylab top. taklifim senga yoqmasa-chi, keyin baysab yurasan. Unday qilmayman. Rostana? Ha. Mayli. Voy. Qonim suvga tushib ketdi. Yordam beringlar. Qo'rqmadingizmi ish qilib? Unchalik emas. Qanday tushib ketdingiz? Bilmasam. Ketdik azizam. Issiqqina qahva ichasan. Biroz kayfi oshib qopti. Uzr. Tez shunaqa bo'lib turadi. Yana sizlarmi? Ты понимаешь, что я должна выйти замуж? Невеста опаздывает. Это все знают. Но она не должна быть в плену, пока жених ждет ее. Очевидно, мы ходим на разные свадьбы. Если я выберусь живой, Хутен, я с тобой не заговорю. Ладно, но обещай в письменном виде. Наконец. Поговорим? Мне кажется, тут произошла ошибка. Да, точно. Когда ты приехал, чтобы украсть у нас карту? Смешно. Я думал, это ваш горилла украл ее у меня. У нас. Дилер, забравший часть карты у мистера Левина, вообще-то работал на нас. Не моя проблема. Мы пошли и нашли клад. Теперь он у нас. И что дальше? Убьете нас? Что? Думаете, раз я из Сербии, то я гангстер? Да, Алекс, это же расизм. Но разве нет? Моя компания производит средства для уборки, но я историк, и у меня частная коллекция артефактов. Я морячка, и морская история – моя область. Ответ на ваш вопрос, что будет дальше? Мы ждем полицию. Раз ты не бандитка, зачем мартышка? Politsiyani kutamiz. Yo'q-e? Он меня побил. Да, он участвовал, но он успел остановить это. Моя идея — дать вам лодку. Он слишком мягкий. Demak, kuch ishlatishni yoqtirmas ekansizlarda. Mutlaqo. Baxtimizga men bunaqa ishlarni qoyillataman. Bechorani tepish shartmidi? Gaplashmayman deganding-ku. Qog'ozga yozib bermaganman. Bu yoqqa. Xo'sh. Aychi, ko'rinishim qalay? Boya yuzini ko'rgandim, allaqachon qaramoqqa ilingan. Tortib olsang bo'lgani. Bora qol.
Bunday qila olmayman. Tushunmadim. Edvardga turmushga chiqa olmayman. Vijdon azobida yashashni istamayman. To'g'ri aytasan, ammo o'zi jon deb turibdi. To'satdan farzand ko'rishni istab qolsa-chi? Nima, tug'olmaysanmi? Ha, yo'q, nega tug'olmas ekanman? Haligi darrov farzand ko'ramiz deb turib olsa-chi? Unda ishim nima bo'ladi? Muzeychi. Hozir senga yordam beraman deyapti. Lekin to'ydan keyin o'zgarib qolmasmikin? Dunyoda qancha ayol borligini bilmadim-u, to'g'risi sanamoqchi ham bo'lganman, ammo sendan ko'ra aqlliroq, kuchliroq va sadoqatli ayolni uchratmaganman. Sen go'zal ayolsan, o'rni kelsa odamning yuragini o'ynatib yuborasan. Mayin tabassuming esa xonani charog'on qiladi. Yigitning omadi bor ekan. Juda oshirib yubording. Kulgimni qistatma. Nuqsonlaringni ham aytaymi? Yo'q, shart emas. Sen ham birga borasanmi? Guvohimiz bo'larding. Qo'ysangchi bema'ni gaplarni. Ixtiyor o'zingda. Omadingni bersin, Aleksandra xonim. Orzuyingdagi shahzodang bilan baxtli bo'l. Ehtimol yana ko'risharmiz. Qayerga ketyapsan? Vyetnamda bir ibodatxona bor. Saygon shahri ishg'ol etilmasdan avval odamlar bor oltinlarni to'plab, u yerda Budda haykalini yasattirishgan ekan, keyin ustiga loy chaplab, yashirib qo'yishgan. Nazarimda bu oddiy cho'pchak, chunki na tarixiy, na madaniy asoslari bor. Menga shunaqasi ham bo'laveradi. Barselona shunchaki klub emas, u bir oila. U har birimiz muxlislar, xodimlar, o'yinchilar. Biz o'z an'ana va uslubimizga egamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab, biz bilan bir denkada bo'ling. Endi yanada yaqinroqmiz. Barselona va OneXBet. I'm gonna love you with all of my heart. And if there is no more time, it's always remain. Even as the world spins itself apart. 'Cause I remember the day I waited so patiently for God to bring someone who's gonna be good to me. And then rest my soul. Traveled out on my own. Then you brought me up. You made my house a home. But if it's not the real deal, I don't know it. 'Cause it sure does feel, and I think it sure does show. Rahmat. Arzimaydi. Mabodo aeroportga ketmayapsizmi? Ha, shunday. Tashlab o'ta olmaysizmi? Bemalol. Marhamat, chiqing. Ruxsat eting, yordamlashib boray. Uzmedia.tv O'zbekistondagi birinchi raqamli media portal. To'g'risini aytsam, biroz hayajonlanyapman. Qo'limdan ushlab keta olmaysizmi? Balki shunda inoqlashib qolarmiz.
Nima bu? Senga bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Xizmatchiga tashlab ketishibdi. Nima ekan o'zi? Xotinning sovg'asi. Turli mayda-chuydalar. Yoqdimi? Bo'lmasam-chi. Xo'sh. Asal oyini qayerda o'tkazamiz? Vyetnamga borsak qalay bo'larkan? Vyetnamga? Nega ajablanyapsan? Oradan bir hafta o'tdi. Qo'ysangizchi, rais, nima keragi bor? Arzimagan mittigina tilla haykalchani olganimga shunchami? Jiddiy aytyapsizmi? Oshirib yubormadingizmi? Jazo jinoyatga munosib bo'lish kerak edi shekilli. Istasangiz siz ham biror narsamni o'g'irlang, oramiz ochiq. Như con búa sư ăn chung. Đi. Ayiqlar? Seni ayiqlarga talataman deganingiz nimasi? Boshqa millat vakili bo'lganim uchunmi? Yo'q, mijg'ov bo'lganing uchun. Gap boshlamaslikdan avval bizni qo'yib yuborishmoqchi edi. Bo'lmagan gap. Ular bilan til topishmoqchi edim. O'g'irlangan buyimni qaytaraman deb, a? Ishni shundan boshlamoqchi edim. Xo'sh, natija qalay bo'ldi? Ularga ishonmayman. Hozir qaytib qolishadi. Takliflarni so'zsiz qabul qilishga majburman. Indamasa haddan oshib ketishadi. Bizni qo'rqitishmoqchi. To'g'ri qilishadi. Bu yerda ayiq nima qiladi? Ustimizdan kulishmoqchi xolos. G'alati ovoz eshitildimi? Shamol esyapti. Shamol o'kirmaydi. Unda yovuz shamoldir. Ayiq kelyapti. Ayiq hujumidan qanday himoyalanish kerakligi haqida o'qigandim. Juda soz, xo'sh, nima qilamiz? O'zimizni o'likka solamiz. Yuz tuban yotib, qo'limizni boshimizga qo'yib olamiz. Yuz tuban yotib? Ha, qo'limizning bog'langani pand berdi. U yerda yana nimalarni yozishganda? Esimda yo'q. O'zingizni o'lganga soling deyilganda yodimda xolos. Keyingi sahifada ayol kishining surati bor edi. Asaloyim o'tib ketyapti axir. Men ahmoq esa senga qo'shilib ayiqqa yem bo'lay deyapman. Erim bechora shlyapa xarid qilayotgandir deb o'tiribdi. Darvoqe, turmushga chiqqanidan so'ng ismlaring yana ko'payadimi? Nima? Shundoq ham 5 ta isming bor edi. Endi esa Aleksandra, Diana, Elizabeth, Linda Parker, Forquat xonmisan? Ey, kredit kartochkang ham 1 metrmi?